do'stlar, agar siz Rossiyadan O'zbekiston sim kartalariga, internet provayderlariga yoki plastik kartaga pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz, Uzpay ilovasini Play Marketdan yuklab oling. Ilova ichida xizmat yordami ham bor. Tushunmaganingizni so'rab olasiz. Uzpay.biz tezkor va ishonchli to'lov. Sizsa, bu bo'lmaysan kechiyda. Просто yıllar o'tdi, seni hammadan yo'qotdim, kelmayapti xolos. Taxtaga achinyapman. Egasi bo'lmasin. Kuzga borib albatta seni ko'dingga shunaqa o'xshatib ketamiz. Har yerga boshiga borib kirsan. Chaqir bu yerda odam qatoriga qo'shib, masal beradiganga shu qilmaysan. Ot ko'tarib. Boshqa hokimlarga o'xshab, jeda yaxshi bir şey yo'q, tamam bo'lar. Shu tarasa bo'larmikan, shu o'zgaramikan fermerlarni qilamiz narsalar. Otxo'tar o'z janoblar bugun tunab o'tdi, kechagi tunab o'tgan, yana uch kun to'rt kun qolyapti. Bundan keyin ham sovuq kelsa, odamlar qanaqa o'tkazasan? Iblos 99 ham ketadi, shu tuman. Hozir bir borib sizdan bir achinasi bilan bir ko'ringchi, nima bo'lganini. Kesib tashladi. Endi yerni egaman deyapti, paxta egaman deyapti, paxtaga. Paxtaga mol beryapti, indamayapsizlar, nimaga unaqa qilaverasizlar? Nimaga odamlarga beryapsizlar? Tushunmadim. Ekkaklarni paxtaga boylab qo'ydi. Mol beryap qo'ydi, chalaqirlardan, sakandi bo'ydan boqsa kestirib tashlaydi. Xomim bor. Hozir bu yerda 40 kishi bor. Xomim bor. Endi opa, siz chi? Yolg'on yashiqqa. Yolg'on yashiqmas, mana qo'yib beraman hozir. Eshiting yaxshi gapni. Qaradona shaptori yemadi, tepada ura turdi. O'zini gapini eshiting? Yo, u gapiraveradi. Bo'lmaydi o'sha ko'rsa, chaqiring eshikka meni. Bo'lmaydi o'sha ana ichki ishlarga murojaat qiling sizga. Xuddi buzib turgan bo'lsa, ana prokat ma'muri o'g'irlar bo'lyapti. Men hech kimni ishlatadigan yo'q. Uni o'ylab turgan. Mana barib qo'ldingiz shaxsan. U ikkovlaringni o'ttalaringdagi muammo. Qo'yyapti o'rta qo'yib, men ularga gapirganim yo'q. Men hech kimiyapti yursam, chaqiring meni shu yerda turing. Qo'yib Oyga, kichiklarga tanish. Yo'q, kichiklarga meni hozir buyruq bo'lsa. Kichiklar joyga, men sizga nima olib kelyapti, kim olib kelyapti? Hamma 273 dan boshqa hakki bor. Biz yemadik, tepada xudolarni qordan qoldi. Yo'qmi? Kim tashadi? Aka, buni senga berdim men. Haqiqatdanmi? Ko'rsatamanmi? Ko'rsatamanmi? Ertaga juma kuni qabringizni olib kelib televizorda ko'rsatamiz. Ko'rsatavergan Sopajon, kelishdingmi? Bolalarga xudo yerdik, biz yemadik, tepada xudo turibdi. Bolalarimiz rizqini qiyyapti. Siz buyuryapsiz o'sha. Rasen siz kim bolasiz? Men kirib o'sha hal qilib ketaman. Uka, uni Rasuljon aka, iltimos. Men senga tepa aka, sudga murojaat qil, bo'ldi uka. Haq bo'lsang, sud oxlab beradi. Bo'ldi, nima qilasan? Sud ajratib beradi, xo'p deng. Ha, bo'ldi, nima qilasan? Bor keyin. Ha, o'shani sudga ber deyapti-yu, o'sha bola chaqamni surishtirishga tushdi u. Ko'chada bola chaqang o'ynaydimi deyapti. Bolalar. Menga qara, uni menga qara. Hech qala qilmaydi. Bu davlat bor, himoya qiladi degan seni. Sharifjon muammo bor o'shani shunga hokim bo'l aka sizni hokimro hokim bo'l xatimdan hech o'shanaqa bolalaring ko'chada o'ynaydi falon degan rostdagi uchastkovoyga berdim uchastkovoy chora ko'raman yo'q sen sen sudni ha bo'ldi ikki bitta aka siz guvohsiz a sudga bo'ldi telefon nomeringizni menga to'g'ri bo'ldi bo'ldi hokim meni sudga Bizni tutib, bu yerdagi hokimdir. Ey, bari qal. Nega?
Eğer kararından başka tashlaga berilmagan bo'lsa, yerdan foydalanuvchi mazkur qaror talablarining asosiga foydalanadi yozib qo'ygan. O'shaning uchun prokuraturaga murojaat qilsang, sen javobingni olding qo'lingga. Endi javob olganmi hozir? Bo'lmasa bor prokuraturaga kir javobimni ber. Hozir nimaga uni tarvuz, beda, olma bog'iga chora bir ko'rilgan inson yo'q deydi. Yozib ko'radi. Yozib berganlar, chora hech kim ko'rmadi. Kutasan-da bo'lmasa hozir bormaydi. Hech surishtiryapti. Bo'ldi, gaplashib bo'ldi. Yozib ber. Javobingni oldim. Men yozib ber. Senga nima kerak? Yozib ber. Yo'q, ketma so'ragan javob bo'ldi. Yo'q, bo'ldi. Xotin bor, menga yozib ber. Yozib ber. Yo'q, sen men senga to'g'ri yozib beraman. Qana bo'lasan, aka, sudramayman. Yozib ber. Bo'ling, tor. Bo'ling, tor. Polisligingizni. Sen aral, yozib bering. Bor, bor, bor. Yo'q, yo'qoling. Meningdan oldida gapirmang. Sen ketma, yozib beraman men. Nega? Nima yozib beraman senga? Nima yozib beraman senga? Qo'y, qo'y, chiqib ket mendan. Opchiqib, opchiqib. Men bo'ladi. Men bilaman. Bu ham yozib ber. Bo'ladi, men nima chiqib qolaman. Kechasi turagan. Yozib ber. Chiravozini ering oldi. Yozib bering, vaqtim. Yozib gapirdan. Chiqib ket, chiqib ket, sabr qiling. Yozib berasiz. Men sizni oldidan ketmayman. Men yotib olaman. Yo'q, hozir kaltak yesan erkak bo'ldi. Ishodamga kaltak yesan. Kaltak yesan yebman. Men haqim talab qilaman. Erkak bo'l. Haqingga ham, qo'lingni o'zingni ham qo'tarib, siz yo'qmaysiz. Yo'q. Yozmasam, Ey, men yaqaran. Ey, boring, kiring, kiring bo'ldi. Kiring. Nega kirishman? Mana men nega kirishman? Bo'ldi sizlar. Men gap. Hop, rasmi. Yaqa. Aka qo'y. Bo'lon qo'ysin. Ey, uka, men yaqara. Ey, uka. Bitmayapti. Qo'yvoring. Ay. Yo'q, yo'q. Sizlar men haqim talab qilyapman. Haqing. Men haqingni uka, bu yerda talab qilmaysiz. Bu yerda yo'q deyilyapti. Bora, mana sutga bor bo'lmasa. Aka. Kecha senga yaxshi kecha aldab jo'natib yubordim. Aldab jo'natib yubordingizlar. Hozir yozib bersin, amaki yozib. Ana nima deyapsiz? Men qara javob xati berganman.